Yurtimizda iqtidorli yoshlar ko'p. Kimdir sport, yana kimdir san'at, ilm-fan va innovatsion loyihalar ustida ishlab, yutuqlarga, yuksak natijalarga erishyapti. Yangiliklar yaratyapti. Jizzaxlik Xurshid Abdiyev ham ana shunday yoshlardan. Texnika va texnologiyaga qiziqishi uni qishloq xo'jaligi va tomorqa yumushlarini osonlashtiradigan mini traktor yasashga undadi. Ushbu kichik va qulay mini traktorni yasash uchun Xurshid Abdiyevga 2 oy muddat yetarli bo'ldi. Xonadonidagi kichik ustaxonada payvandlash va yuk tashishga mo'ljallangan mototsikllar tuzatish bo'yicha dadasidan o'rgangan ko'nikmalari unga qo'l keldi. Deyarli hamma ehtiyot qismlar qo'l mehnati natijasi. Motor faqat shu 13 ot kuchli dvijokli motori, kichkina motorcha. Ehtiyot qismlari boyagi arzon anoli, o'zunaqa qimmat ham emas, juda. Qolgan hammasini temirdan, oddiy temirdan svarka bilan kesib yasalgan. Texnika kichik va ixcham bo'lgani sabab Xurshid 2023-yilning kuzida o'zi yashaydigan Jizzax shahri Amir Timur mahallasidagi qo'shnilar tomorqalarini ham haydab berdi. Eni 70 santimetr keladigan mini traktor katta texnika kira olmaydigan joylar, daraxt oralarini haydashda juda qo'l keladi. Yerni 20 santimetr chuqurlikda haydaydi. Tomorqadagi qo'l mehnatini ancha yengillashtiradi. Eng muhimi traktor yoqilg'i tejamkor va uni boshqa yumushlar uchun moslashtirish mumkin. Ketgan xarajati 14-15 million atrofi xarajat ketdi, bayağı qo'shimcha jihozlarni sotib olishga. Shu hozirgi kunda endi yurg'izib, shu pulik taqib, o'zimizda ko'proq qo'shnilarnikini foydalanib ko'rdik, ishlatib, ot kuchini sinab, o'zini yerlarni haydab, sinovdan o'tkazib, mashaqqa qilib ko'rdik. Yaxshi, hozircha foyda beryapti, ishlatyapmiz. Sotxiga 40 ming, 50 ming shunday qilib ham haydadik. Endi ishdan bo'sh vaqtlari, dam olish kunlari shunaqa vaqtlari qilib foydalanyapmiz. Yoqilg'i sarfi soatiga 1 litr narbi yoqadi. Agar nagruzka bo'lsa, o'sha yer haydash davomida bo'lsa, soatiga 1,5 2 litr ko'pi bilan yoqadi. Tejamkor, shu benzinda yuradi. Xurshidga ushbu mini traktorni sotib olish takliflari ham bo'lib turadi. Hozir endi bunga ham o'zi klient chiqdi. Endi sotishga to'g'ri ko'z qiymadi, lekin yana bir ikkita o'ylagan proyektlarimiz bor. Hajmi shunday, lekin quvvati, ot kuchi yana ham kuchliroq qilib turib, shu bayi tejamkor lekin ot kuchi quvvati kattaroq qilib yasash maqsadimiz bor yana. Mini traktor qahramonimizning ilk mustaqil loyihasi. Kelgusida takomillashtirish va yana ko'plab boshqa turdagi texnikalar yasash rejalari bor. Qahramonimizning kelajakda niyatlari, orzulari, rejalari katta. Hammamizga ma'lum, dunyoning katta yirik avtomobil ishlab chiqaruvchi zavodlari ham mana shunday kichkina loyihalardan boshlangan. Qahramonimizning ham mana shunday boshlagan kichkina rejasi kelajakda katta loyihalarga aylanib, katta zavodlar tashkil qilinsa ajab emas. Thank you.